va siz darhol play tugmasini bosmoqdasiz. Ko'rdingizmi? Men shunchaki sizdan ushbu yumushni bajarmaslikni so'rashim bilan siz darhol buning aksini qila boshladingiz. Albatta, bunga qiziquvchanlik va barchasini o'z istagandek bajarishga moyillik sababdir. Biroq aynan shunda asosiy xila yashiringan. Men shunchaki o'zimga bu kerak emasligini ishontirgan holda sizni o'zim istagandek yumushni bajarishga majbur qildim. Bu aqlli insonlar yoki hatto o'z miyamiz o'ynaydigan intellektual o'yinlardan biridir. Tasavvur qiling. Bugun dam olish kuni va siz do'stlaringiz bilan birga tog'da dam olyapsiz. Shu vaqtda kimdir tepalikdan suvga sakrashni taklif qiladi. U yerdagi ko'l anchayin kichik bo'lgani sababli siz rad etasiz. Axir sovuq kuz kunlarining birida ust boshini soqotib, qo'l bo'lishiga ne hojat? Ammo do'stingiz sizni mazah qilib, qo'rqoqligingizni ayta boshlaydi. Garchi siz istamasangizda, sizning suvga sakrash ehtimolligingiz ortadi. Nima uchun? Har qanday hukmron insonning maqsadi sizni hayajonga solishdir. Aql bilan o'ylaganingizda to'g'ri va mantiqli qaror qabul qilasiz. Biroq hukmron insonlar sizning aql bilan yo'l tutishingizni istamaydilar. Ular aqlingizga quloq solmasligingizni istashadi. Shu paytda hissiyotlaringiz odatda siz amalga oshirmaydigan ishlarni bajarishga undaydi. Agar bunday tuzoqqa tushishni istamasangiz, bir zum to'xtab o'ylab ko'ring. Nima uchun bunday qilyapman? Bu chindan ham menga kerakmi? Insonlar ustidan hukmronlik qilishning yana bir usuli. Baxtli bo'lishingiz uchun sizga nimadir kerakligini ishontirishdir. Ushbu usul reklama miqyosida keng qo'llaniladi. Agar bu kremdan foydalansangiz, mashhur bo'lib ketasiz. Agar ushbu atirdan foydalansangiz, insonlar sizni sevib qolishadi. Agar sizda ushbu oyoq kiyim bo'lsa, eng olifta insonga aylanasiz. Natijada esa siz go'zal va olifta ko'rinish va boshqalarga yoqish uchun ushbu buyumlarni xarid qilasiz. Ba'zida bunday hukmronlik doim ham to'g'ri bo'lavermaydi. Bu holatlarga Instagram tarmog'ida ko'p guvoh bo'lish mumkin. Undagi mashhurlarga havasingiz ortib, ularga o'xshashni istaysiz. Instagram yulduzlari dunyodagi eng baxtiyor insonlar bo'lib ko'rinadi. Biroq aslida ham shundaymikan? Afsuski yo'q. Ularga faqat like va obunachilar kerak xolos. Bunda insonlarga boshqa insonlar ularning hayotlarini yoqtirishlari muhim. Nima deb o'ylaysiz? Agar kimningdir roziligi ular uchun qiziq bo'lsa, bunda insonlar chindan ham baxtlimikan? Instagramda barchada bor telefonni xarid qilishning keragi yo'q. O'z xohishingizdan kelib chiqib, qaror qabul qiling. Tanlovni mustaqil amalga oshirish ancha mushkul. Ba'zan o'z miyamizga ham ishonib bo'lmaydi. Bu holat taxminiy qaror qabul qilish deyiladi. Biz ishongan ma'lumotlarimizni tasdiqlaymiz. Qarama-qarshi fikrlar paydo bo'lganida inson faqat o'ziga ma'qulini tanlaydi. Agar biz kimnidir yoqtirmasak, uning faqat salbiy jihatlarini sezamiz. Agar bizga kimdir yoqsa, uning faqat ijobiy xislatlarini payqaymiz va salbiy jihatlarga e'tibor bermaymiz. Ba'zan buni o'zingiz ham sezmay qolasiz. Shunchaki tinchlaning va obdon kuzatib o'ylab ko'ring. Keling, hukmronlikka qanchalik bardoshli ekanligingizni tekshirib ko'ramiz. Aytaylik, yaqin do'stingizda konsertga 2 ta bileti bor va u sizni taklif qilgan. Afsuski, do'stingizni buvisi betob bo'lib qolib, u konsertga bora olmasligini aytdi va biletlarni sizga taqdim etmoqchi bo'ldi. Lekin sizga konsert berayotgan guruh yoqmaydi. Qanday yo'l tutasiz? Vaqtingizni chog' o'tkazaman deb o'ylab, shuningdek, biletlarni tekin bo'lganligi uchun borishni istashingiz ham mumkin. Agar biletlarni tekinligi uchun konsertga borishga qaror qilsangiz, demak miyangizni hukmronligi ostida qolasiz. Chunki aslida sizga qiziq bo'lmagan mashg'ulotga vaqt va quvvatingizni sarflaysiz. Bu paytda siz qanday yo'l tutgan bo'lar edingiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Restoranlarda bepul taomlar tarqatilsa, odamlarning puli bo'lishiga qaramay yoki och emasliklariga qaramay soatlab navbatda turishadi.
xoh bilet, xoh taom yoki sovg'a bo'lsin. Agar uni sizga bepul taklif qilishsa, o'ylab ko'ring. Buning uchun siz pul to'lagan bo'larmidingiz? Agar javobingiz yo'q bo'lsa, demak bu xizmat yoki buyum pul to'lashga arzimaydi. Yana bir misol. Baxtsiz, lekin badavlat bo'lishni ma'qul ko'rasizmi yoki baxtiyor ammo kambag'al bo'lishnimi? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Xo'sh, tanlov qila bo'ldingizmi? Avval o'zingizga savol berib ko'ring. Nima uchun tanlashim kerak? Nima uchun bir paytda ham baxtli, ham badavlat bo'lish mumkin emas? Agar kimdir sizga ikkita tanlov berib, tanlov faqat shu ikkisidan iborat desa, ishonmang. Tasavvur qiling, siz jurnalga obuna bo'lmoqchisiz. Onlayn shakldagisi 20 ming so'm, nashr etilgan shakldagisi esa 70 ming so'm turadi. Ammo hozirda aksiya ketib, ikkala shakldagisi ham 70 ming so'm bo'lmoqda. Qay birini tanlagan bo'lar edingiz? Birinchi bo'lib, siz ikkala shakldagi to'plamni, so'ng ikkinchi marta tanlaganingizda onlayn shakldagisini tanladingizmi? Ha, birinchi tanlovda sizni aldamoqchi bo'lishdi. Miyangiz esa sizni to'g'ri qaror qabul qilayotganingizga ishontirmoqchi bo'ldi. Aslida esa bizga onlayn shakldagisining o'zi ham yetarli bo'ladi. Gap shundaki, biz mahsulotlarni yakka holda emas, taqqoslab ko'rishni ma'qul ko'ramiz. Sevara 28 yoshda. U yolg'iz, mehribon va aqlli. Unda matematika qobiliyati bo'lib, iqtisodni o'rgangan. Ana endi savol, Sevara haqidagi ma'lumotlarni qay biri to'g'ri? Sevara sportni yoqtiradi. Sevaraga sport yoqadi va u bank analitiki bo'lib ishlaydi. Agar siz ikkinchi javobni tanlagan bo'lsangiz, siz tuzoqqa tushdingiz. Agar Sevara iqtisodni o'rganib, matematikani yaxshi tushunsa, uning kasbi aynan shu soha bilan bog'liq bo'lish ehtimolligi yuqori bo'lsa kerak. Shundaymi? Ammo bu haqiqatdan yiroq. Garchi ikkala fakt ham mantiqiy tuyulsa-da, faqatgina birgina fakt haqiqatga yaqinroq bo'ladi. Agar sizga biror ma'lumot haqiqat bo'lib tuyulsa, bu to'g'ri degani emas. Siz tangani otib, uni qaysi tomonga chiqishini topishingiz kerak. Qaysi tomonga chiqadi deb o'ylaysiz? 5 ta urinishda bir xil tomon bilan chiqdi. Nima deb o'ylaysiz? Keyingisida ham shu tomon chiqadimi? Ye, boshqa tomon chiqdimi? Muammo shundaki, biz o'tmishga qarashni yoqtiramiz. Bizga 5 marta sodir bo'lgan holat boshqa takrorlanishi mumkin emasdek tuyuladi. Ammo bu majburiy emas. Bu holatgacha nima bo'lganidan qat'iy nazar, ehtimollik doim 50-50 bo'ladi. Siz tanlov qilishda nimalarga e'tibor berasiz? Bu haqda izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.